bismillah vassalatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan gaplari man ro'ani fil manami faqad ro'ani. Kim agar meni tushda ko'rgan bo'lsa, u meni ko'rgan bo'ladi, chunki shayton meni gavdamda tasvirlana olmaydi, o'sha meni jasadimga kira olmaydi, meni ko'rinishimga kira olmaydi deganlar. Demak, shu hadisdan o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kim tushida ko'rsa, Rasulullohni ko'rgan bo'ladi. Lekin Rasulullohni aynan o'zi sifatlarida ko'rgan bo'lishi kerak, buni sharti. Lekin boshqa payg'ambarlar ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshaydimi, o'xshamaydimi degan masala. Birinchidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hozir boshqa payg'ambarlarni qiyoslashligimiz vallohu alam to'g'ri. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, chunki payg'ambarlar ma'sum, ular dinni yetkazadigan odamlar va nubuvvatda agar bularni hammasini jamlab turgan narsa nubuvvat deydigan bo'lsak, nubuvvat jamlagan. Rasululloh nabiy bo'lsalar, boshqa payg'ambarlar ham nabiy jamlab turadi. Lekin yana bitta shartiki, Rasulullohni tushda ko'rishligini haqiqatdan o'zlarini ko'rgan bo'lishligini sharti aynan o'sha aytilgan sifatda ko'rish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlari qanday bo'lsa, o'shanday ko'rgan bo'lish kerak. Shuning uchun Rasulullohni siyratini o'qimagan kishi men Rasulullohni ko'rdim deydi. Ba'zan bir kishi Rasulullohni ko'rdim deb xursand bo'lib aytib qoldi menga, Rasulullohni ko'rdim deb bo'lgan voqealardan. Qanaqa ekan Rasulullohni shakllari deb so'raganimda, soqollari faqat iyagida ekan, boshqa yerda soqoli yo'q. Ya'ni saudiylar soqol qo'yganga o'xshab, kaltagina bir soqol qo'ygan ekan deb aytyapti. Rasulullohni soqollari shu ekan. Ya'ni bu narsa noto'g'ri. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning soqollari bunday bo'lmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam soqollari qalin soqollik, ya'ni quyuq soqollik kishi bo'lganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Demak, bu narsa xato bu. Rasulullohni ko'rmagan u. O'sha uchun ham Rasulullohni tushda ko'rdim deyishlik uchun Rasulullohni sifatlarini yaxshi bilgan, aynan o'sha man ro'ani dedilar, kim meni ko'rsa deyaptilar. Demak, Rasulullohni o'zlarini ko'rishlik, o'z hay'atida, o'z sifatlarida ko'rgan bo'lishlik kerak bo'ladi, vallohu alam. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlari bizga keldi. Boshqa payg'ambarlarning sifatlari Rasulullohchalik bizga qanday bo'lgan ekanliklari ularniki kelmagan. O'sha uchun ularni aynan o'sha ko'rinishda ko'rdim deyishlik juda qiyin masala. Vallohu alam.